Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Sotiladigan mana bitta ena bolamiz bor. Bola xunaji. Yeb ichishiga, yuvoshiklariga garantiya. Molni bo'ylari biri 15, biri 16. Vodiy bo'ylari доставка si. Aka, tishini ochib beringda mana shuni bitta. Bitta. Akalar, mana tishlari. Qani? 6 kurak, 8 ming chiqaryapti. 6 kurak, 8-lar endi chiqaryapti, akalar, mana. Mana. Bo'ldi, aka, bitta yechib yurgizib yuboraylik-da. Yigit molingizni. Bo'ylari 1.15 ta. O'ta yuvosh. Bola xonajin, ha? Hap chiqing, aka. Hak. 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 Mana arqa holatlari, jigarlar. Xudo xolasa, kamin доставка sini. Chu. Chu. Mana, akalar, molimiz. Chu. Yurgizib qo'yasiz, akalar, mana. 28 million. Vodiy bo'ylab доставка si ishlar. Yeb ichishiga, yuvoshiklariga. 7 ta sutga sinab olaverasizlar, xudo xolasa. Vodiy bo'ylab доставка si ichida, akalar. Bola xonaji. Mana. Baxt ko'rib ko'rasizlar. Mana, akalar. 28 million vodiy bo'ylab доставка si. Yeb ichishiga, yuvoshiklariga garantiya. Ertab turing, aka, bir yelinlarni ushlab berayda mana shuni. Yuvoshliklarni bitta ko'rsatib beringda. Tak. Bitta yuvoshliklarni, aka. Mana itarib yuborsa olib kelavering. O'ta yuvosh. O'ta yuvosh. Bo'ldi, bo'ldi, qo'ying. Unaqa olib kirib. 10 ta sog'ib ko'rasiz, aka. Akalar, mana. Haligi katta molni nima deb qo'yding?